Tug'ilgan kunmi, yangi yilmi, farqi yo'q. Rossiyada ishlaydiganlar bu dunyoga baribir ishga chiqib ketsa kerak menga o'xshab. Ertalab ko'zimni ochsam, tug'ilgan kunim ekan. Indamasdan ishlarimni qilib, uydagilar tabriklashdi, choy-poyimizni ichib, ishga chiqib ketdik. Mana katta gugurtni qaranglar. Zamonlar Rosha kinosi bor-ku, o'shaqa joyga tushib qoldim shekilli men. Voy, mana mashinkani asalligini qaranglar. Qo'l mehnati bu ham. Mana shu adyal bilan ustidagi yostiqni nalochkalari ham qo'l mehnatimmi desam, yo'q, bu уже готовый. Uyda shunaqa chiroyli kamini bor, uyutni. Taxtachalarni qo'yib qo'ygan ekan, pastga paraxalari tushganda. Shunga bitta list topib oldim-da, list ustiga taxlab chiqdim, pastiga tushmasligi uchun o'shoqlar. Voy, ular bu uyda pichoqlarigacha eski zamondagiga o'xshaydi. Tuz idishchasini qaranglar. Qoshiq vilkalarigacha eski zamondagida, lekin hamma narsasi zo'r asralgan. Bugun 2 kishi ishladik, dugonam ko'rib hayron qolyapti. Voy, birinchi marta ko'rishim bunaqa eski uyda deb. Mana pardachasi opog'oy multsigidagi chiroyli kichkinagina uychalar bo'ladi-ku, gnomiklar yashaydigan o'shanga o'xshaydi. Pomidor, oshqovoqlar o'zimizni bog'dan. Kechqurun ochlikka chidasam chidayman, lekin kunduz kuni voобще chidolmayman. Voy, o'lsin, nomi esimdan chiqib ketdi. Olmali pirogning nomi nima edi? Ishqilib shunaqa pishirgan ekan. O'tirib kofe bilan mazza qilib choy ichib oldik. Hozirgi yoshlari pashti uyda ovqat qilishmaydi-da. Bu klientimiz har doim uyda issiq ovqati bor. Supchiklarini bular har doim qaynatib qiladi. Podval qismida shunaqa bankalari turadi. Kartoshka, chesnachoklarni olib kelib qo'yishgan ekan, chiroyli qilib joyiga solib qo'yadi. Ishlab kelganimdan keyin xo'jayinim shashlik olib boraman, nima qilasan ovqat qilib deb aytdilar, lekin yo'q, uyda bar ovqat hidi kelib turgan boshqada. Birpasda uyga kelib do'ppichida oshlarni qilib tashladi. Ukam keldi mehmonga, shunaqa oilaviy davrada mazza qilib osh yedik uning orqasidan. Tamashni tortcha. Do'stlar yoqqan bo'lsa like, podpiska bosib qo'yinglar, xursand bo'laman.